Matişi Bahodir Nurmon Jonovich, Farg'ona viloyati, Prudfish Trade, Farg'ona baliq sanoati rahbari. 2 yil hisobda ma'muriy sud ko'rib bizga tegishli bas deb aytdi. Chunki biz mana shu davrda 29-mart kuni iqtisodiy sudga murojaat qilish bilan bir xil vaqtda biz Nurafshon tumanlararo ma'muriy sudiga ham sudlarda hozir shunaqa narsa bir rivojlanib ketdiki, bu bizga taalluqli emas, bu bizga taalluqli emas. U ko'rsin, bu ko'rsin. Sayyor qabulda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi o'rinbosari Muslimov İslam To'xtamurodovichga ariza bilan murojaat qilib, mana shu holat tushuntirdik. 21 aprel kuni mana ariza beryapmiz, Muslimovga ariza qabul qilinyapti. Mana bugun hozir bugun 15 iyul bo'lsa, haligacha bu arizani muddati o'tib ketdi, lekin ko'rib chiqib javobini olmadik. Aslida sudya Payg'amov 6 iyul kuni ham bu narsani ko'rib chiqmayapti-da, ishni 15 iyulga qoldiryapti. 15 iyulga qoldiryapti. Bugun mana biz 15 iyul kuni kelsak, bu iş deyapti, iqtisodiy sud ishiga taalluqli emas. İqtisodiy sud ishlariga taalluqli bu. Mana 26 moddasining 1-qat boshi 3-chi qismida shartnomani o'zgartirish yoki bekor qilish to'g'risidagi nizolar, balkim o'sha nima uchun aynan sudya Ibragimova qabul qilgan ajrim bu ham qabul qilyapti. Apellyatsiya instansiyasida 3 sudya ko'ryapti ishni. Q Avezov, J Suyurov, X Narziyevlar ko'rib chiqyapti. Demak, kim haqbatda? Endi batta shuna narsa borki, hozir bizda ishlamayotgan jinoyat kodeksining ishlamayotgan moddalar bordi, bularni ishlatish vaqti keldi deb o'ylayman, hurmatli Kozimjon Fozilovich. Men o'ylaymanki, bu holat bo'yicha sudya Payg'amovga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlash kerak. Nima sababdan yuqori instansiya sudining buyrug'ini bajarmadi? Muslimovga ham 21-da saylov sayyor qabulda berganmiz. Bundan tashqari 8-chi yil kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi Kamilov rahbarligida respublika ichki guruh tomonidan Yazyon tumanida o'tkazilgan sayyor qabulda ham mazkur sudyalarga nisbatan arizani berganmiz. Arizani olishgan, mana arizani olib qo'yib qo'yishgan. Shular o'z vaqtida munosabat bildirishmayapti-da, shuning uchun bizni sudyalar mana shunaqa qilib sarson qilishyapti. Nima uchun bular o'z vaqtida hal qilishmadi? Nima uchun tadbirkor sarson? Bo'lmasa bizga bitta boshqa sud yasab beringlar, darrov deb biz o'sha sudga murojaat qilaylik. Iqtisodiy sud menga taalluqli emas, ma'muriy sud menga taalluqli emas. Biz qaysi sudga murojaat qilishimiz kerak? Jinoyat sudiga murojaat qilamizmi? Fuqarolik sudiga murojaat qilamizmi? Bilib turib o'zini o'zali nima tupikka tiqqan odamga o'xshab shuni o'yinlar bo'lishini bilib turib, biz ham ma'muriy sudga ham iqtisodiy sudga murojaat qiladik, lekin ikkalasi ham bizga taalluqli emas deyapti. Mana hozir aytyapti Payg'ambar, xolisa shikoyat qilaverasiz deyapti. Hozir shikoyat qilamiz, 5 kun ichida ajrim beradi, 5 kun ichida shikoyat qilamiz, 5 kun ichida delan jo'natadi, 5 kun ichida ish tayinlaydi. Biz mart oyida murojaat qilganmiz, mart oyida murojaat qilganmiz, aprel, may, iyun, iyul 4 oydan beri bizning murojaatimiz qaysi sudga taalluqli masalasi sudlar tomonidan hal qilinadi. Sudlar bu ishlarni bilmasa ketsin, nima qiladi bizni sarson qilib? Qaysi sud aybdor bo'lsa, kerak bo'lsa jinoiy javobgarlikka tortish kerak. Ibragimovga ham Payg'ambovga ham nisbatan javobgarlik masalasini hal qilishingiz. Agar bular haq bo'ladigan bo'lsa, apellyatsiya instansiyasiga nisbatan javobgarlik masalasini hal qilishingiz kerak. Chunki men apellyatsiya instansiyasida xususiy ajrim chiqarish so'raganman. Matişi Bahodir Nurmon Jonovich, Farg'ona viloyati, Prudfish Trade, Farg'ona baliq sanoati rahbari. Mana 3-chi yil bo'lyapti, biz mana shu muammolardan qutula olmayapmiz. Ya'ni mana oxirgi davrda Kozimjon Fozilovich Oliy sud raisiga bir murojaat qilmoqchiman. Mana jarayon sekin-sekin mana shu shunaqa holatga olib keldiki, Farg'ona viloyatida biz ishimizni 2 yil hisobda ma'muriy sud ko'rib bizga tegishli bas deb aytdi. Sud raisini o'zi aytdi. Buni isboti mana o'tgan hafta bizga Oliy suddan ham xuddi shu nimani beryapti, xulosani beryapti. Bundan keyin mana bugun mana 15-iyul Chirchiq iqtisodiy sudda tumanlararo iqtisodiy sudda ishimiz ko'rib chiqilishi kerak edi. Mana juda ham qiziq ish bo'lyapti. Shu holat bo'yicha mana korxonamizning yuristi o'zi bir tushuntirib bersa. Biz 2021 yil 29-mart kuni Chirchiq tumanlararo iqtisodiy sudiga O'zbekiston sanoat uyushmasining 2020 yil 17 avgustdagi 42 sonli buyrug'ini to'liq va 2021 yil 2 martdagi 18 sonli buyrug'ini qisman haqiqiy emas deb topish haqida da'vo ariza bilan murojaat qilganmiz. Shu bilan birga da'voni ta'minlash haqida ariza bilan ham Savdo sanoat palatasi hududiy boshqarma, Farg'ona viloyat hududiy boshqarmasi murojaat qilyapti. Protestradiyamchining manfaatida. Bundan tashqari qo'shimcha da'vo ariza beryapti Savdo sanoat palatasi O'zbekiston sanoat uyushmasining 2020 yil 17 avgustdagi 42 sonli buyrug'ini to'liq bekor qilish haqidagi arizaga nisbatan qo'shimcha 2021 yil 25 fevraldagi 15 sonli buyrug'ini haqiqiy emas deb topish haqida qo'shimcha arizalar bilan murojaat qilyapti. Chirchiq
tumanlararo iqtisodiy sudining 2021-yil 6-apreldagi sudya A. Ibragimova tomonidan ko'rib chiqilgan ko'rib chiqish hattoki batta ajrim chiqarilyapti. Da'vogar O'zbekiston savdo sanoat palatasi Farg'ona hududiy boshqarmasining profitrad emchi manfaatida kiritgan da'vo arizasi ish yurituvchiga qabul qilish rad etilyapti. Bunda asos bu mazkur ish iqtisodiy sudga taalluqli emasligi uchun arizani qabul qilishni rad qilinyapti. Biz mazkur holatdan norozi bo'lib Toshkent viloyat ma'muriy Toshkent viloyat iqtisodiy sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat kiritayapmiz. Toshkent viloyat iqtisodiy sudining 2021-yil 21-maydagi qarori bilan Chirchiq tumanlar aro iqtisodiy sudining 6-apreldagi ajrimi bekor qilinib, mazkur ish aynan iqtisodiy sud sudlovga taalluqliligi uchun Chirchiq tumanlararo iqtisodiy sudiga qaytadan ko'rib chiqarish uchun yuborilyapti. Sudni ajrini bekor qilyapti. Men mana shu sud majlisida raislik tushidan sudlov hay'atidan sudya Ibragimovaga nisbatan xususiy ajrim chiqarishni so'raganman. Xususiy ajrim chiqarishni nimaga? Chunki biz mana shu davrda 29-mart kuni iqtisodiy sudga murojaat qilish bilan bir xil vaqtda biz Nurafshon tumanlararo ma'muriy sudiga ham ariza bilan murojaat qilib, mana shu yuqoridagi birovlar haqiqiy emasligini topishni so'raganmiz. Chunki nimaga biz ham ma'muriy sud, ham iqtisodiy sudga murojaat qilyapmiz? Sudlarda hozir shunaqa narsa bir rivojlanib ketdiki, bu bizga taalluqli emas, bu bizga taalluqli emas. U ko'rsin, bu ko'rsin. Kim o'ylab topdi bu ma'muriy sudlarni biz tushunmadik. Xullas, bizni ishimizni ko'rib chiqqan Nurafshon tumanlararo ma'muriy sudidan o'zining 16-apreldagi ajrimi bilan ma'muriy sud ishlarini yuritish to'g'risidagi qonunning 180-moddasi 1-bandiga asosan bu ish ma'muriy sud sudlovga taalluqli emas deb turib, ish yuritishni tugatyapti. Biz bu bo'yicha Toshkent viloyat ma'muriy sudiga apellyatsiya tartibida shikoyat berdik. Toshkent viloyat ma'muriy sudining apellyatsiya instansiyasining 3-iyundagi qarori bilan 1-instansiya sudini ajrimi o'zgarsiz qoldirildi. Demak, bu ish ma'muriy sud sudlovga taalluqli emas degan xulosa ma'muriy sud tomonidan shu to'xtamga kelindi. Endi Chirchiq tumanlararo iqtisodiy sudi ham xuddi mana shu mazmunda qaror chiqaryapti. Bu ish Chirchiq tumanlararo iqtisodiy sudiga taalluqli emas deyapti. Biz jonimizdan to'ydik, ikkita sud o'rtasida yugurib-yugurib 21-aprel sayyor qabulda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi o'rinbosari Muslimov Islom To'xtamurodovichga ariza bilan murojaat qilib, mana shu holat tushuntirdik. Sudlar o'rtasida bu taalluqlilik masalasida tadbirkor zarar ko'ryapti. Buning orqasidan 5 oy, 6 oylab, yillab tadbirkorlar sarson bo'lyapti. Bunga chora ko'rib bering, deb Muslimov shu kuni yon daftarchasiga yozib oldi, ikkala sudyani familiyasini yozib oldi. Bunga chora ko'ramiz, nima sizlar bular sarson qilishadi dedi. Shu bilan birga biz O'zbekiston Respublikasi Oliy sudi raisi 21-aprel kuni mana ariza beryapmiz. Muslimovga ariza qabul qilinyapti. Mana bugun hozir bugun 15-iyul bo'lsa, haligacha bu arizani muddati o'tib ketdi, lekin ko'rib chiqib javobini olmadik. Mayli, bunga alohida to'xtalamiz. Chirchiq tumanlararo iqtisodiy sudida ish qaytib kelyapti-da, ish qaytib kelib turib A. Payg'amov degan sudyani ish rutuviga qabul qilinyapti. 2021-yil 16-iyun kuni Payg'amov ajrim chiqaryapti, ish tayinlash haqida ajrim chiqaryapti. Da'vo arizasini qabul qilish, ishni sudda ko'rishga tayyorlash va tayinlash to'g'risida ajrim qabul qilib 2021-yil 6-iyul kuni soat 10:40 ish tayinlayapti. Men bir narsaga hayron qolaman, sudlar tomonidan qancha o'zi qonunni buzsa, qonunga amal qilmasa bo'laveradimi? Nima uchun? Mana qarang, da'vo ariza berilyapti. Da'vo arizaga qo'shimcha da'voni ta'minlash haqida ariza berilyapti. Da'voni ta'minlash O'zbekiston Respublikasi Iqtisodiy protsessual kodeksining 96-moddasida asosiy da'vo arizasiga qo'shib, ishda da'voni ta'minlash haqida ariza berilgan bo'lsa, sud mana shu da'voni ta'minlash haqidagi arizani mana shu ish tayinlash haqidagi ajrimiga qo'shib ko'rib chiqadi. Demak, sudya 16-iyun kuni ish tayinlash haqida da'voni arizani qabul qilish haqida ajrim chiqaryaptimi? Bu masalani ko'rib chiqish kerak edi, lekin sud ko'rib chiqmadi buni. Ko'rib chiqmadi, 6-iyul kuni kelyapmiz, biz sudda yana qo'shimcha ariza beryapmiz. Tenderni haqiqiy emas deb topish, tender protokolini bekor qilish haqida qo'shimcha arizalar berish, shu kuni yana qo'shimcha da'vo arizasiga asosan yana da'voni ta'minlash haqida ariza beryapmiz. Sud mana shu 96-moddaning 2-qismiga ko'ra ish vaqtida, ish ko'rilayotgan vaqtda da'voni ta'minlash haqida ariza berilganda sud shu kuni o'sha ishda shu kuni ko'rib chiqib hal qilish kerak edi. Aslida sudya Payg'amov 6-iyul kuni ham bu narsani ko'rib chiqmayapti-da, ishni 15-iyulga qoldiryapti. 15-iyulga qoldiryapti. Bugun mana biz 15-iyul kuni kelsak,
bu iş deyapti, iqtisodiy sud ishiga taalluqli emas. Men deyapti, shunaqa ish yuritish tugatish haqida hozir ajrim qabul qilaman deb shunday o'tirgan joyida aytayapti. Tushunmadim. Nimaga siz buni qaror qabul qilasiz? Axir Toshkent viloyat ma'muriy Toshkent viloyat iqtisodiy sudi apellyatsiya instansiyasida aytayapti-ku, mana aniq ko'rsatib qo'yapti. Bu iqtisodiy protsessual kodeksining 25-26 moddasi 3-chi qismiga asosan İqtisodiy sud ishlariga taalluqli bu. Mana 26-chi moddasining 1-chi xat boshi 3-chi qismida shartnomani o'zgartirish yoki bekor qilish to'g'risida nizolar iqtisodiy sudlarga tegishli ekanligiga e'tibor bermasdan da'vogarning da'vosi arizasini qabul qilgan, noto'g'ri rad qilgan deyapti sud. Shuni bekor qilib, shu moddaga asosan ishni ko'rib chiqasan deb 1-chi instansiyaga jo'natsa, 1-chi instansiya sudi mana bugun o'zining ajri bilan bu ish iqtisodiy sud ishiga taalluqli emas deyapti. Bunda qanaqa qilib tushunish kerak? Men o'sha paytda xususiy arzim chiqarish to'raganimda mana shu apellyatsiya instansiyasi sudya Ibragimovaga nisbatan xususiy arzim chiqarganda hozir Payg'ambov ham xuddi sudya Ibragimova chiqargan arzimni takrordan qabul qilmas edi. Menimcha vaqtda sudya Ibragimova shu sudni raisi ekan, Chirchiq tumanlararo iqtisodiy sudni, bu Payg'ambovning qo'lida sudya ekan. Balkim o'sha nima uchun aynan sudya Ibragimova qabul qilgan arzimni bu ham qabul qilyapti? Nima uchun eng qizig'i 6 iyul kuni bizni chaqirgan kuni shu ish yurituviga taalluqli emas, o'sha kuni tugatmayapti. Nima yana ishni 10 kun 15 kunga cho'zyapti? Davoni ta'minlash haqidagi arizalar ko'rib chiqmayapti-da, apellyatsiya instansiyasining qaroriga zid ravishda bu ish yana sudlovga taalluqli emas deyapti. Iqtisodiy protsessual kodeksida mana shu yuqori instansiya sudining qarori deb ko'rsatmalar majburiy quyi sud uchun majburiy bundan chiqmaslik kerak deyilgan. Lekin sud bilib turib, aynan mana shu sudni ajrimini qarorini inobatga olmasdan yana o'zini bilganini qilyapti. Demak, batta apellyatsiya instansiyasida 3 sudya ko'ryapti ishni. Q Avezov, J Suyurov, X Narziyevlar ko'rib chiqyapti. Demak, kim haq batta? Ibragimova haqmi? Sudya Payg'ambov haqmi yoki mana bu uchala viloyat sudyalari haqmi? Men endi batta shuna narsa borki, hozir bizda ishlamayotgan jinoyat kodeksining ishlamayotgan moddalar bordi, bularni ishlatish vaqti keldi deb o'ylayman, hurmatli Kozimjon Fozilovich. O'zbekiston Respublikasi jinoyat kodeksining 231 moddasida oldindan bila turib adolatsiz hukm, hal qiluv qarori, ajrim yoki qaror chiqarish qanday bo'lsa 2 yildan 5 yilgacha ozodlikdan ozodlikni cheklash yoki 5 yilgacha ozodlikdan mahrum qilish bilan jazolanadi deyilyapti. Mana hozir sud Payg'ambov bila turib hozir oldindan noqonuniy ajrim chiqardi deb hisoblayman men. Chunki viloyat sudida mana 3 sudya apellyatsiya instansiyasida ishni ko'rib turib, bu iqtisodiy sud ishiga taalluqli deb qaytarilyapti. Qolaversa, Toshkent viloyat ma'muriy sudi apellyatsiya instansiyasi aynan mazkur nizoni ma'muriy sud ishlariga taalluqli emas deyapti. Bu haqda oliy sud qarori ham bor. Lekin sudya Payg'ambov bilmayman bugun nimaga shunday xulosa qildiki, bilgan holatda ajrimni qabul qilib, bu sud ishiga taalluqli emas deyapti. Shuning uchun men o'ylaymanki, bu holat bo'yicha sudya Payg'ambovga nisbatan xizmat tekshiruvi tayinlash kerak. Nima sababdan yuqori instansiya sudining buyrug'ini bajarmadi? Nima sababdan muqaddam Ibragimova qabul qilgan ajrimi shundagacha yana ish yurituviga taalluqli emas deb turib ish yuritishni tugatdi? Hamda nima sababdan davoni ta'minlash haqidagi arizalarni ish yuritishni tayinlagan bo'lsa-da, davo arizasini ish yuritishni qabul qilgan bo'lsa-da ko'rib chiqmadi? Buning uchun javobgarlik masalasini hal qilish kerak. Shunda tadbirkor mana Teshaboyev sarson bo'lib ikkita sudning o'rtasida voleybol bo'lib o'ynab yurmaydi. Bu haqida men biz o'sha mana Muslimovga 21-chida saylov sayyor qabulda berganmiz. Bundan tashqari 8-chi yil kuni O'zbekiston Respublikasi Oliy sud raisi Kamilov rahbarligida Respublika ichki guruh tomonidan Yazyon tumanida o'tkazilgan sayyor qabulda ham mazkur sudyalarga nisbatan arizani berganmiz. K Talibayev arizani olgan hamda X To'raxo'jayevlarni biz qabulida bo'lganmiz. Mashg'ul holatlar bo'yicha mana ariza berganmiz. Arizani olishgan, mana arizani olib qo'l qo'yishgan. Shular o'z vaqtida munosabat bildirishmayapti-da, shuning uchun bizni sudyalar mana shunaqa qilib sarson qilishyapti. Hurmatli Oliy sud raisi Kozimjon Fozilovich, sizni o'rinbosarlaringiz mana Muslimov hamda To'raxo'jayevlar mana uchovlarini qabulida bo'lganmiz. Ularni qabulida bo'lib, mazkur holatlarni biz aytdik biz. Mana bu bo'yicha alohida arizalar taqdim qildik. Nima uchun bular o'z vaqtida hal qilishmadi? Nima uchun tadbirkor sarson? Umuman bizga bitta boshqa sud yasab beringlar darrov deb biz o'sha sudga murojaat qilaylik. Iqtisodiy sud menga taalluqli emas, ma'muriy sud menga taalluqli emas. Aynan mana shu ish ma'muriy sudda Farg'onada ko'rildi, Nurafshonda ko'rildi, Toshkent viloyat ma'muriy sudi ko'rildi, menga taalluqli emas edi. Aynan bu nizolar oliy sudda ko'rilgan ma'muriy sud ishlariga taalluqli emas, O'zbek baliq sanoat uyushmasi ma'muriy organ emas degan xulosaga kelingan. Nimaga endi iqtisodiy sudlar xuddi shu narsani takrorlashyapti? Biz qaysi sudga murojaat qilishimiz kerak? Jinoyat sudiga murojaat qilamizmi? Fuqarolik sudiga murojaat qilamizmi?
bilib turib o'zini o'zali nima tupikka tiqqan odam yo'q o'sha. Shuni o'yinlar bo'lishini bilib turib biz ham ma'muriy sudga ham iqtisodiy sudga murojaat qildik, lekin ikkalasi ham bizga taalluqli emas deyapti. Men praktikamda buna narsani ko'rmaganman deyapti Ibrohim va shu holda kirganda. Men praktikamda bunaqa ish ko'rmaganman. Bu ish ma'muriy sudga taalluqli degan edi. Advokatimiz Ziyayev aytgan, "Yo, bu iqtisodiy sudga taalluqsa sen menga o'rgatma" degan savolni urdi. Nima sen menga o'rgatyapsan? Men salkam 30 yillik sudyaman. Men praktikamda buna ish ko'rmaganman dedi. Mana Ibrohim va ajrim bekor bo'ldi. Demek İbrahim ve praktikası boyunca iş görüyor musa? Biz eski tizimde işlerken sudyalarla hayırlaşma vakti gelmedi mi ki? Bunlar maşı iş hakkını tuğlanadı. Ben kötü kötü devlet başlığa sohbeti oylarda oluşturdu. Şunu alıp oylayalım. Ben tadbirkarlar sarsan kılı yapan ki. Tadbirkarlar bizi arkamızdan köçek oyda sarsan böyle mamuru sütman, sadece sütte eşiğinde de çirkete yaptı ki bunlar. 5 oylayıp, 6 oylayıp oylaşmıyordum. Bana hazır ayeti yaptı, paygam falan. Hala size şikayet kılı orası size yaptı. Hazır şikayet kılığımız 5 gün içinde acırın beradı. 5 gün içinde şikayet kılığımız 5 gün içinde deyilen cönet adı. 5 gün içinde işte ayırlıyordu. 10 gündeki kör ediyorsa 1 ay vakti uzun körüp çıktı şekilde. Diyelim kaysın süt yerine kaytından körüşe cönetse yine 1 ay getirdi. 2 ay vakti uzun uzun bizi şikayet getirdi. Biz Mart ayında müracaat kıyamız. Mart ayında müracaat kıyamız. April, May, İyun, İyul. 4 aydan beri bizim müracaatımız kaysa sütke tarifliyiz meselesi, sütler tamamında halklanmıyor. Sütler bu işlerde bilmezse ketsin, ne kadar bizi sarsan kılıp. Saviyası bilmiyemem, melekesi yetişmedi mi, nemesi yetişmedi bilmiyemem. Rast kanun kitap düşü yaptı peygamber, ben maşı kanundan çıkarmıyemem de yaptı. Apelasyon instansiyası, uşa kanun gelsin, karar kabul kıyandır. Ne mümkün yani bula kaz bizim bula kılı sarsan kılışladı. Şunu için bula cevap geldi meselesinde. Halk kılış kere kaysa süt ayıp doğru olsa kere olsa cünay cevap geldi. Keçi tartış kere ki tadbirkarlar sütlan işi dedi sarsan bulması. İşte saat 10 geti ayarlaşadı. Farvanadan çır çıka saat 10 geti gelen saat 10 akil iş görüşler. 2 saat 2 saatle 5 inti ayda duramız. Yara kere turup bu süt gel, sütlu oyu talukluyum mahsede. Ha şunu 6. günü şu kararını çıkar yanda, işin üçün tügel çıkardı, arzalımını çıkar yanda biz overall kemahsede, sarsan bulmasede. Şunu için ben şu halatla boyunca hizmet teşhürü tayinlaşıyız. İbrahim ve gen peygamber fikirine nispeten cevap geldiği meselesini hal kılışıyız. Ayya bula hak böyle diyorsa apelasyon instansiyasına nispeten cevap geldiği meselesini hal kılışı soruyorum. Çünkü ben apelasyon instansiyada hususi acım çıkarış sorayım ben. Lekin apelasyon instansiyasını ne madde yapsan demedi. Kararı bekliyor, acır mı bekliyor kıyam bu sefer. Bana apelasyon instansiyasının kararını iki dinge olmadı peygamber. Hopal kıl bayit kendi. Şunun için bu sarson sargar dorçilikke çek koyuşuyuzdu. Şahsen aile sütü nazaratı görüşüyüz sorayım ben bu işlerde. Hem bize yıllab yıllab aile sütlerden işin tayyada kop geçişimizde o yüzden çek koyuşuyuzdu sorayım ben.